Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 13-aprel, haftani yakshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Mana futbolkalar donaga, pachkaga sotilaverar ekan. Pachkadagi narxi nechi pul? Pachkadagi narximiz, kattalarimiz 52 56 gachalik 14 mingdan, aka. Kattalari 14 ming so'mdan ekan. Размер i 52, 54, 56, materiali bambuk. Donaga nechi pul shu? Donaga 20. Donaga 20 ming so'm, uchov размер idan xohlagan tanlab olishaveradi. Pachkaga 14 ming so'm. Pachkaga 14 ming so'm. 3-sinfdan 7-sinfgacha tushadigan размер larimiz 11 mingdan pachkaga. Mana ular 11 ming Shular so'mdan. 11 mingdan. O'g'il bola, 3 qiz sinfdan bolasi bor. 7 sinfga tushadi. Tushadi. 3 sinf, 5 sinf, 7 sinf Shunaqa. bo'ladi. Donaga nechi puldan? Ular 15 mingdan. Donaga 15 ming so'mdan. Materiali bambu buni ham. Material. Mana eng tepadagisi ham o'shalik kattasidan, a? Shulardan, ha, 56 gachalik. Xo'p, yaxshi. Качество si zo'r. Nomerlarimiz. Bular mana shu narsalardan, a? Shulardan, aka. Telefon nomeringiz? 97lik 97lik 337 337 05 01, aka. 05 01. 01. Shunga telefon qilaverasizlar. Mana yangi olinyapti bu video. Alohida. Xo'p, shunaqa narsalar. Aloqaga chiqishsa, yana расцветка larni tashlab beramiz Telegramda. Xo'p.